Keyingi hadisimiz katta yu kichigini hurmat va izzat qilish haqida. Umuman kattalarga hurmat qilishlik, kichkinalarga rahim shafqatli bo'lishlik bu insoniy oliy sifatlardan. Endi dinimiz bu narsaga alohida e'tibor bergan, bu narsaga targ'ib qiladi. Rasululloh aytadilar: "Man lam yarham sog'irona va ya'rif haqqo kabirina falaysa minna." Kimki kichiklarimizga rahim qilmasa, kattalarimizning haqqini tanimasa, bizdan emas. Kattalarga hurmat qilmasa, kichiklarga rahim shafqat qilmasa, bas bu kishi bizdan emas. Abu Umama roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'tirgandilar, yonida Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattob va Abu Bayda Amr ibn Jarroh roziyallohu anhu majmuin bo'ladi. Bir idishga sutmidi, suvmidi quyildi, Rasulullohga keltirildi. Rasululloh qadahni yoshi ulug'roq bo'lgan shu yerda Abu Baydaga jo'natdi, uzatdilar. Abu Bayda Rasululloh o'zi ichoring dedi. Rasululloh yana bir marta olaver deb uzatdi. Shunda ham Abu Bayda o'z boshlab beravering deganida, ya'ni qaytarganida Rasululloh aytdilarki, ichavering. Zoton baraka yoshi ulug'larimizdadir. Demek kimki kichiklarimizga rahim qilmasa, kattalarimizni hurmat qilmasa, bizdan emas dedilar. Baraka kimda ekan? Baraka kimda ekan? Ey uyda kampir onasi, chol otasi bo'lganlar, ko'chada tog'iga o'tirmasdan uyda o'tiringlar. Olam aytgan mana bu narsani. Jab pulinglar ko'payib ketgan bo'lsa, uylarda o'tiringlar. Chunki baraka o'sha otalardan, enalardan. O'sha chol kampirni oldida o'tirishda baraka. U kur to'y bo'lib mashinani qo'yib qo'yib, shaxsiy zakaz qilib, mana o'tirishda emas. Sizlar kimdan yuqtiryapsizlar? Mana shu narsani o'ziga urf qilib olgan g'arb tuga bo'ldi. Uylarda o'tiringlar. Joningizlar chiqib ketgan bo'lsa ham uylarda o'tiringlar. Ertagacha o'lib ketadi ular. Qolmaydi ular. Ey o'tiraverasizlar xolaganinglarcha. Chiqanaqinglarda tishlab. Pulinglar ko'payib ketgan bo'lsa uyga olib kelinglar. Harom emas, biroq mana qilmaydi, pajalista halol. Lekin uydagilar g'animat, boshingizga qo'ngan nima bu? Xush, uylarda o'tiringlar jon ukalar. Agar otangiz o'tib ketgan bo'lsa, bolachaqingiz bilan o'tiring. Bolachaqingiz bilan o'tiring. Chunki ular bilan o'tirib ikki og'iz gapirishingiz o'zi ibodat, nasihat qilishingiz ibodat. Sizga nisbatan mehr bo'lishi kerak bolalarda. Yo'q, ko'chada o'tirasizlar. Ha, har kim o'zi biladi. Har kim ehtimol uyda xotda bemaza qilar uydagilar, ehtimol bilmadim hayda yuborgandir uydan, ehtimol bor yo'qol deb bilmadim. Lekin uylarda o'tiringlar jon akalar. Hech bo'lmasa otinglar tirik turganda o'tiringlar uyda. Keyin bilganinglar qilasizlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Bachilul mashayixa. Fa inna tabjilal mashayix min tabjilillah. Fa man lam yubajjilhum falaysa minna." Qarilarni qadrlanglar. Qarilarni qadrlanglar. Zotan qarilarni qadrlamoq Allohni qadrlashdir. Demak, kimki ularni qadrlab, izzat hurmat qilmasa, u bizdan emas. Kattalarimiz ulug'lamagan bizdan emas deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bolalarimizni o'rgataylik. Bizda ham bora-bora ko'payib qolyapti shu narsalar. Avtobusga chiqqanlar, bilasizlar, telefon ushlab derazaga qarab o'tirib oladi, kampir turaveradi. Bolalaringizga aytinglar, "Ey, o'zingdan bir yosh katta odam chiqsa ham joyda bo'shat." Endi shu mavzuga aloqador bo'lganligi uchun aytib o'tamiz. Juda ham ko'payib ketdi bu illat. Salom bermay qo'ydi yoshlar kattalarga. Assalomu alaykum degan so'z ozayib ketibdi. Kelinglar eslatinglar, esimizdan chiqib qolgan bo'lsa, assalomu alaykum deyishdi. Biz o'zimiz ham xomrab o'tib ketaveramiz-a. Salomni xos bo'lishligi ham qiyomatning kichik alomatlaridan deyilgan. At-taslimul xos degan Rasululloh. Xos kishilargagina salom beriladigan bo'lib qoladi. Ya'ni tanigan odamiga salom beradi, tanimaganiga nima qilmaydi? Bundan tashqari mana shu salom birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari esimizdan chiqmasin. La tadkhulul jannata hatta tu'minu. Jannatga kirmaysizlar iymonli bo'lmaguningizcha. Va la tu'minu hatta tahabbu. Bir-biringizni yaxshi ko'rmaguningizcha iymonli bo'lmaysizlar. Jannatga kirmaysizlar iymonli bo'lmaguningizcha. Bir-biringizni yaxshi ko'rmaguningizcha iymonli bo'lmaysizlar. Endi sizlarga bir ishni o'rgatayapmanki, agar uni qilsanglar bir-biringizga muhabbatli bo'lasizlar. Afshus salam. O'rtalarda salomni fosh qilinglar.
Demek mana shu bilan bizga beetibor bo'lib ko'ringan assalomu alaykum deyishlik bir-birimizga mehr muhabbatli bo'lishimizga sabab bo'ladi. Bir-birimizga mehr muhabbatli bo'lishimiz iymonli bo'lishimizga sabab bo'ladi. İmanımız ise siz bilan bizni cennetki kirişimizge sebep oladı. Demek biraderler siz bilan biz bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin leyse minne bizden emez deb aytgan hadislerde bir kançasını okuyun. Assalamu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videomuz tez chiqish uchun videomizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.